Mumkin do'konimizdagi bar uyg'unligimizga materialga alohida e'tibor beriladi. Materiali polmoishi material bo'ladi, Xitoy nabuk bo'ladi. Oddiygina rangida ishlangan. Hop, sifatlari juda ham yaxshi, oyoqlari temir bo'lib ishlangan, marhamat. Hop, qo'ligacha 260 o'tirganda 230 bo'ladi. Buni hech qanaqa mexanizmi bo'lmaydi. Hozir ochib ko'rsatib berishadi bolalarim. Hop, bu ochilganda 1.5 bo'lib ochiladi. Hech qanaqa mexanizm bo'lmaydi. Tegi sandiq qilib ishlatsanglar bo'ladi. Mana yopilishi, bu yon taraf sandiq bo'ladi. Bu yon tarafini bemalol o'ngga yoki chapga olib ishlatsanglar bo'ladi. Xudo xolasa 70 kilogacha narsa solsanglar bo'ladi. Og'ir yuklarni bemalol ko'taradi. Hop, buni kunlik to'lovi atigi 23 ming so'mdan xarid qilsanglar bo'ladi. Oylik to'lovingiz 700 ming so'mdan to'g'ri keladi. Sifatlari juda ham yaxshi, ortoped prujina va plus panellar o'rnatilgan bo'ladi. Hop, pastda telefon raqam qoldiraman. Siz xohlagan va siz istagan ranglaridan va modellaridan qilib beramiz.